Gentra avtomobiliga 47 talik gaz ballonida joylashishini bitta ko'rsatib o'tamiz. Полик larni ham, xudo xohlasa, ozgina ko'tarib qolishi mumkin, lekin четкий joylashadi. Супер мега скидка narxida 47 talik gaz ballon, original jihozlar bilan, программа, прошивка, motor, коробка, hammasi ichida qilib berildi. Qo'yilgan jihozlar bilan bitta-bitta tanishtirib o'tamiz. Блок управления Alex Optima Pico блок управления Polshaniki. Elektron sistema, map датчик, suv датчик, включатель, hammasi Polshani hisoblanadi. Форсунка miz Vatech, итальянский original форсунка. Hid chiqarmaslik uchun фаговентиляция шланга lar original atigi турецкий редуктор bilan установка qilib berildi. 47 talik gaz ballonni joylashishini ko'rdingiz. Xohlasangiz, 65 talik ham установка qilib beramiz. Bu komplektatsiyamiz narxi kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada bitta plyus qoldirib qo'ysangiz, супер мега скидка narxida qilib beramiz. Obunachilarimiz uchun alohida chegirmalarimiz mavjud. Kanalimizga obuna bo'ling. Bundanda qaynoq aksiyalar sizni kutmoqda. Pastdagi raqamlardan batafsil ma'lumot olishingiz mumkin. Barcha turdagi avtomobillarga, ko'rishingiz mumkin, metan, propan, gaz установка xizmati mavjud, do'stlar.